Yangi kelin hayotida nimalar bo'ladi? Ertalabdan eringni kerak bo'lmasa ham ko'cha supurishga billa olib chiqib turg'izib qo'yasan. Zebo, nima qilyapsan? Supuryapman. U taraf qo'shniniki, Zebo. Ha, voy. Qaynoning hamma narsani joyini ko'rsatsa ham baribir esingda qolmaydi. Qayta-qayta so'rashga uyalib eringga qilasan. Umid aka, murch qayerda? Ishlaman, oshxonaga qarasang, topasan. To'g'rani ham topolmayapman. Manimcha, спальный da bo'lsa kerak, Zebo. O'zingni begonadek his qilasan. Ering kelsa, sal xotirjam bo'lasan. Keldingizmi? Muncha qolib ketdingiz. Zebo, yangi yil munosabati bilan Iskandar Buildingsda ish ko'paygan. Endi boshlang'ich to'lov 30% emas, 10% dan oylik to'lov ham 48 oyga bo'lib bo'lib to'lashga beryapmiz. Boshlang'ich to'lov necha puldan ekan? Bir xonali uyni boshlang'ich to'lovi 41 million, ikki xonaliniki 48 million, a uch xonaliniki bo'lsa 77 million 900 ming so'mdan. Zo'r-ku, aksiya qachongacha bo'lar ekan? Aksiya shu yilning 30 dekabrgacha bo'lib o'tadi. Lokatsiyani bilasan, Mezbon loyihasi, Yunusobod 16 kvartali, shundoqqina ro'parasida. Voy, sizga kelin salom qilish esimdan chiqib qolibdi. Ha, bo'pti, qil. Salom qiladiganimni topolmayapman. Uyquga ham to'ymaysan, lekin qaynonangni oldida har doim sergak turishing kerak. Oying telefon qiladilar, sog'inib yig'lab yuborasan. Oy, sizni sog'inib ketdim. Oying ham bezlarcha "Yangilik yo'qmi?" deydi. O'zi 3 kun bo'ldi kelin bo'lganimga. Asal oyiga bilasanmi, ering sani qayoqqa olib boradi? Qarindoshlarinikiga. O'zingni begona, ortiqchadek his qilib oshxonaga chiqib ketasan. Qaynonang bo'lsa qarindoshlariga sani kamchiliklaringni aytib, yomonlab o'tiradi. Ana, kelinlik hayotiga xush kelibsiz, kelinchak. Kelinchak, o kelinchak.